Jahon, tovli proyektingga mashina gilarni yegib ol. Qanaqa bo'lar ekan? Go'sht senga, suvagi bizga. Kakras ertaga boshlayveraman. Kelishdik. Tovlarni hammasini yig'ib oldim. Endi Sarubola pizzadan yangi mahsulot. Tovuq oyog'i va qanotchalari. Bu tovuqni yemabsizlar, bu dunyoga kelmabsizlar. Sarubola yangi mahsulotmi? Qara. Bunisi kisloslatka achchiq bilan aralash juda zo'r ketadi. Ma'manasi shirini, bunisi ham yomon emas. Voy, ta'mi dahshat. Yo'q-a? Bunaqa ta'mni Yevropada yeydim. Mana Yamalda bitiruvga chasdi. Vashi dahshat. O'xshabdimi? O'tam o'tadi. Rahmat. Zo'r proyektlar qilasan-da, bunisini ham zo'r qilsan. Nima beradingsan, ey? Rahmat. Bizni ham qani? Bilan to'g'riga atib yiqilaman, kallangga qo'yag'i jiyanim qani? Hozir yevordingiz-ku? Nima? O'zingiz-ku go'shtsanki suvaki bak yedim. Men senga mobil ogiriblikni o'rgatdim. Yo'q, onangning bir bak. Jinnimi bu? To'g'ri bilan o'pishyaptimi? Ya, astag'firulloh. Bu bola uylangandi shekilli. Joniga, ani yengili bor, tovuq oyoqchalar bilan qanotchalar dahshat ketdi. Shunaqa shirinligidan yetkiz olmayapmiz. Yana bitta xo'roz kerak. Ani ota tovuq bor dedingiz, qani? Masaga! To'xtating, keling, chiqyapti. Jo'cha, tovuq fermagacha tashlab qo'y. Ayt, kam pulingni beraman. Sarubola pizzadan yangilik, qanotchalar seni kutyapti. Doggy style.